8'de. Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y qo'chqor ishqibozlari. Mana bugun haftaning juma kuni. Bugun 30 iyun 2023 yil biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo tekislar oldiga kelganmiz. Ibrodjon ukamizning xonadonlariga. Bugungi desyomkamizda opsh soni 38 bosh bo'lgan qo'chqorlar bor akalar. Ibrodjon qaytdiki bular? Bular Tojikistondagi hayot aka. Tojikistondagi. Tish buzganmi? Tish buzgan hammasi aka. Rubablar ekan. Bittasi bor xolos buzmagan. Mana shular chiroyli qo'chqorlar ekan hammasi. Bu hozir ko'rib turganlarimiz 20 ta. Birinchi partiya. Like bosib, qo'llab-quvvatlab gruppalarga podelis saqib turasizlar. Akalarimiz mehmonlar albatta obuna olib qo'yinglar. Qo'chqorlarimizni erta ham semiz ekan, lekin urug' bobom ekan. Kashtan svetdagi qo'zlar ekan jonovlar. Tish buzganmi bular? Hammasi tish buzgan hayot aka bular. Rasul urug' bob qo'chqorlar aka. İki tish bo'libdi jonivorlar ha? İki tish bo'lgan. Toza kashtan aka. Bular 60 kilodan 70 kilogacha hayot aka bular. Trik vazni ha? Trik vazni aka. 60 kilogramdan 70 kilogramgacha bo'lgan trik vazndagi qo'chqorlar akalar mana. O'lchaysizmi? Uzunligini o'lchaysizmi? Uzunligini o'lchab qo'yinglar akalar mana. Metrimiz 1 santimetrdan boshlanadi akalar. 90 ga kelyapti, почти. 88 dan oshiq ekan. Ne bu lakas ne ölçüp koyuyorlar içi? Hani koyayım bana. Ekeler 80, 82, 83 çıkı yaptı mı? Gel yok. Hani acı hakiki ruhdu koyu. Ha işte 70 lira çıkıp koza gerek var mı şu ha? Bunu ona kalayım. Lakas kemen geldi. Koza eken ama şu saç bakıyam yok eken ha? Çile tılması da. Gerbe nasıl arayım cüde kelişken eken canı olur. Hemen yok zoydu acı. Şu lakas kaç çıkıyor o zaman işte kuruğu bak bittik de olaydı genge biraz can. Bittik de yap olsa acı kelişemiz acı arkanda. Zor eken ben şunu izledim. Hakikaten çırağı. Hemen o zaman. Bunu yaptı olacak belli mi ki? Valla. Şu an hiç uzunluğunu ölçek diyeceğim. Bismillah. Toktat duyun canı var. Uzunluğunu ölçek koyuyla. Bu oldu. Kımılat metri. 84 santimetre. 84 santimetre. Ben hadi giden ölçek koyalım. Ben hadi bas durup. Canı var. Bir tatıp duyun da. Evet. Ne var gire? 84 ekan, 84 84 ekan da. 84 84 aka. Yap yo'q. Qasa urug'ni qo'ylar aka, hammasi ham kashdan. Nima deysiz bularni, Ibrodjon, yebichi ham joyida, xudo xolasa. Yebichini aka 10 kun sinab olishaveradi, xudo xolasa aka. 10 kun sinab olishaveradi. Birorta g'ubori yo'q jonivorlar aka, hammasi tish buzgan qo'chqorlar aka. Yap yo'q. Yebichiga 10 kun garantiya ekan. Dastavkasini hammasini olsa. Dastavkasini hammasini olsa O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz aka. O'zbekiston bo'ylab, ha? Bitta ikkitalabga kelishamiz endi aka. Hammasi e'tiborchi ham zo'r aka, suvay buzuq qo'ylar. Valla iki tiş eken de o bula hamasi özü. İki tiş koçkarlar eken. Ama bir tane de korası yok eken. Hamasi küyük koylar eken kaç tane de. Hamasi toza ne eser eken. Yemde durgen mi yemde durgen mi yemeye lap? Yemeye lap durgen az yine az yine de eken bile. Yemeye rasa tayyor eken bile. Kaç tane de seni bulardı? Bulardı eken 20 metten hamasini bitti o yan ekelerimizce 3200 misin nakı beremiz eken. 3200'den. Aha. Kendi bağı mı? Az yine de keliştirip beremiz eken hamasini bitti o liste eken. 3 milyon 200 bin so'mdan hammasini olganga ozginadan kami bor. Dastavkasini o'sha O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz, xudo xolasa aka. Qo'ylar zo'r ekan. Bir-biridan zo'r jonivorlar. Baqvat qo'ylar ekan. Hop, qurbonlikka sotilgan qo'z endi ikki tish bo'libdi bu ham. Qurbonlikka qo'yini sotgan xoshtog'alarimizga kelishtirib beramiz aka. 10 ni bo'shagan qurallar bo'shagan bo'lsa, 10 ni 75 o'radi bor. Yo'q, yo'q. Hammasi urug' bob qo'ylar aka, bir hafta. Hozir ikki partiyani o'sha eng kattalari ham, bundan kattalari ham bor. Bundan kattalari bor, 14 ta, zo'rlari bor aka. Bundan kattalari bor aka, 14 ta. Akalar like bosib turib, tavsiya qilinadi mana. Xudo xolasa tushib beraman. Buni ham qarang, eng kichikrog'i ham mana aka. Kichkinasi ham shu ta qo'ydi. Yo'q, yo'q. Rasa yemli degan ekan. Hammasi rasa yemga tayyor aka, qancha bo'lsa yemni ko'taradi bular, xudo xolasa. Iyul, avgust, sentyabr, oktyabrga. Oktyabr, noyabr. Kallalarini ham qarang, hammasiniki bir xilda, chista, toza kallalar ham. Hey, unaqa ma, hey. Voy, oldinga yer, oldinga yer. Yer, yer. Yo'q, yo'q, yo'q. Gap yo'q. Bo'lmasa ikkinchi partiyani ko'ramiz akalar. Ikkinchi partiyani chiqaraveramiz. Hurmatli obunachilar mana. Bular hozirgi chiqqanlardan ham zo'r ekan. Haqiqatdan go'zal ekan. Yaltirashini qarang bularni. Hammasi o'zi tulangan aka bular. Bular 70 kilodan yuqori ekan-a? 75 kilolik qo'chqorlar aka bular. 70 kilodan qarang jonim, ot bo'lib ketdi, ot. Endi buzibdi tishda. Endi tish buzibdi, gap yo'q. Soni 14 ta. Soni 14 ta aka. İkkita sarig'i bor ekan akalar. İkkita ona sarig'i bor, hammasi kashdan qolgan. Uchta sarig'i bor ekan, qolgani kashdan. Qozoq sorilar aka. Ha. Figurasini ham qarang aka, jonivor. Jonivor.
Taraziye mi verelim taraziye? Taraziye mi gelişemiz eki? He. Evet, evet. Taraziye kaçıran verelim, etinçi? Taraziye eki... Trigi vazniye kaçıran koyu veresin? 50 misimden koyu veremiz eki? 50 misim kımmatı koyu vereceğiz, yolu dağılın. Böyle ruhlu koyuları da hayata ki o yüzden görüyoruz ki koyuları halatın eki. 46'dan bu mıydı mı? Yok, eki 46'lı koyuları besle bile düşmüyor halatta eki vurup... Hakikaten ruhlu koyuları eki beni. Maşam öte bakmadık ne? Ya ya. Ne gelen koylar. Narxını qanchadan deysiz? Narxi 3.600.000 dan hayot aka. 3.600.000 dan. Sizlar kelishtirib beraman. Kami bor aka. Kami bor. Bu semiz ekan lekin ular. Hammasi e'tiborchi ham joyida aka. Rasa urug'li qo'ylari. Jonov. Shu sarig'i bor aka ichida. Sarig'lari ham mayda qo'yibasi, katta qo'ylar. 150 kilo, 180 kilo olib bo'ladi, xudo xolasi shular. Qo'llar turmayapti, sar qashqaydir bo'lgan. Chars ekanda, ular chars. Chars qo'ylar ekan. Hammasi 1600 dan hammasini 14 tani olsa, o'tib berasmi axir, yo bo'lishimi? Chalishtirib beramiz endi, aka, xudo xolasi. Iloji borsa, aka, yo'lda qilib beramiz. Tushib berasa? Tushirib beramiz, mana. Xudo xolasi tushib beramiz. Hammasi o'zi tulangan, aka, qarang, birortasini junni olmagan misol biz. Gap yo'q. Mana shu sariq eng kichkina mana sariq ekan, lekin mana shu ham 70 kilo ustida, xudo xolasi. Xudo xolasi. Mana qo'chqorni ham qarang, cho'zilgini, limozin jonivor. Uzun ekanda qo'ylari. Uzunligini qarang. Yonboshidan ko'rinishi ko'ylakilar, kiyikka o'xshab ketibdi. Dumbalari ham hammasi kelishgan. Hammasi bir xilda kelishgan dumba. Tavsiya qilaman akalar, ishqibozlar bo'lsa telefon qilasizlar. Ibrojon tushib beradi. Bozor olamdan desa tushib berasiz-da. Bozor olamdan desa kelishtirib beraman. Yengil qilib berasiz-da, endi aytganingizni sotmaysiz baribir. To'g'ri aka. 100 mingdan bonusi bormi? Ana bozor olamdan deyilsa 100 mingdan bonusi bor aka deyishyapti. Gap yo'q. Bir haftaga bitishi garantiya bor. Olasiga ishqoz akalarimiz ham juda ko'p aka. Mana olasi ham bormi? Olasi ham. Qashqa olami. Ha. Qashqa ol aka. Qashqa ol. Juda go'zal ekan mana shu. Faqat yog'lari. Baquvvatligini qara. Oychalari oqaganda buni. Valla qo'yavering. Kuchaytmayapti ularga. Kuchaytmayapti ularga aka. Baquvvat ekan haqiqatda. O'ta baquvvat qo'ylar ekan hammasi. To'royda voydatni yuboradi akalar bular boqsa. 3 oy yetadi aka, to'roy ko'plik qiladi bularga. 3 oy zo'r boqilsa, xudo xolasa bular. Nomerni ayting. 91-131-73-75. 73-75. Yana bormi? 99. 374. 374. 11-01. Telefon qilib kelaverasizlar. Farg'ona viloyati Toshloq tumani DOD Kislyoniga kelaverasizlar. Ibratjon. Telegramdan tashlab berishadi lokatsiya. Yoki masofadan turib olsangiz ham bo'ladi. Bo'ylarini o'lchab, kilosini o'lchab olib beraveradi. Hamma yog'ini ko'rsatib beraveramiz aka, kelishtirib beramiz. Taroziga qo'yadi, bo'yini o'lchaydi. Mana shu kilogrammdagi, mana shu bo'ydagi qo'ylar boradi deylar. Borganda o'lchab olaveradi. O'sha bo'y, o'sha tarozi chiqmasa, qo'yni qaytarib olasiz. To'g'rimi? To'g'ri aka. Odamni orintirmaymiz, xudo xolasa. Endi uzoqdan baqa kelolmaydigan akalarimiz bo'lsa, mana shu yo'nalishda ham kelishib olsangiz bo'ladi. Bo'yi qancha, tishini ko'rsating. Taroziga ham kilosini deb. Hammasini videosini qilib tashlab beramiz. Yoqsa olishaveradi aka pulini kelishib. Sog' bo'ylar hamani ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha salomat bo'ling.